Ko'rayotganinglar Şinjan Dilkan Xalqaro savdo cheklik şirkati tajdorligini olgan Ota Arzusi filmi. Bu filmni Şinjan Nazifa oshxona yurishchiklari alohida talab qilgan. Bu filmni mo'tabar shirkati ishlab chiqargan Ochil chash yuyi suyuqligi va Gulim ayollar tozaliq qog'ozi alohida qo'llagan. Men Dilkan Xalqaro savdo cheklik shirkati tajdorligini olgan Ota Arzusi filmidagi qilot direktor. Dilkan sizlarga nima tayyorlagandi? O zodi nimidi? O zodi nima tayyorlagandi? Diqqatingiz ekranda bo'lsin. Qaram, men sizga nima keldim? Nimandaq odamni xush qilgansa? Xushal bo'lish bilan bir vaqtda ahamiyatni bilish kerak. Qandoq deysan? Qaram. Nazifa markasdagi qochqichlar azam emasdi. Sog'lomlikning muhim narsani bilmadi. Shunga sog'lom va ishonchli bo'lgan Nazifa mahsulotlarini to'yingizga sovg'a qildim. Rahmat dada. Nazifa qochqichilari. Yaqinlaringizga sog'lomlik sovg'a qiling. Ular xushal bo'lsin. Men sog'lom bo'lsin. Ümit ishonch bilan bosgan qadamlarim utuq manziliga yo'l ochgan edi. Barkatli qadamlarimda men organ miyi ishlatilgan Ochil chash so'pini o'zimga hamroh qildim. Ochil jismimda ishonch nuri ichildiruvsi. Ochil chash asrashdagi yaxshi hamrohingiz. Ochil organ miyi chash so'pilari. Ben demişsem o bu yerge demişten kelganlar sizlar bilasizlar o deymi? Bilimiz. Xislat olim. Siz çok uzun. Shundaq. Siz qanday o'ylaysiz? Bu arz mening toza muvofiq emas. Nima uchun? Dadam bizni nemish qarz qiladi? Men buni toza tushunamadim. Dex bizni beqish jarayoni xarajatlarini hisoblabdi. Minnat qilganlik olmamdi. U bizni rasli farzandim deb qarmamdiganda advokat epandim. Nadimi bir dada bolalarini beqish jarayoni xarajatlarini to'ltib oldiga ishva. Bu faqatlik Allohga o'tmadi. Bu sizdan necha pul so'rabdi? 240 ming. 240 ming. Siz xizmatga chiqqan necha yil bo'ldi? 8 yil. 8 yil. Siz bu 8 yil jarayonida dadangizga qancha pul berdingiz? Tunji oylik maaşınızı bergandan boshqa har qitimliq bayramlarda 100 jan beribsiz. Lekin bu yaqinqi 4 yilda faqat berib boqmabsiz. Andan het bayramlarda ancha-muncha kiyim-kechak, halay, paypoq, qatorliq narsalarni sovg'a qilasiz. Ha? Meyel tıkıp üç gittim. Tamatlı mı teklif kıpsız ha? Bulan hesaplaganda tahminen 5.000 yuan. 8.000 yuan mı deydi? Yılığa 1.000 yuan. 8 yılda 1.000 yuan kaçdapsiz. Dadınız sizni bekip çoğun kılış üçün 240.000 yuandan cık pul kaçdaptı. Eğer dadınız öz farzandim dediyse başında qılamı xislat. Cesur Ali. Ben şu. Siz qana qaraysiz? Menimcha o'z farzandlaridan norozilik sudga arz bu to'g'ri emas. To'g'ri emas. Nima uchun? Chunki bu ishni doktorxonadagi hammaylar bildi. Mushu ish sababidan doktorxonadagi obrazimga, obro'yimga og'ir daxl yetdi. Yana kelib ko'nglim ozar edi.
ko'nglim ozar edi da. Obrazimga daxliyat edi. Shunaqmi? Obrazingiz daxliyatmi? Keşkül olim. İlgir siz dadınız bilan atvalliq munosabatni kechmoqchi bo'lgan shundaqmi? Shundaqmi? Balkim shu chaqda dadingizning qanchalik ko'ngli yerim bo'lganda. Qaysar. Qaysar olim. Nima degan ko'p terg'an jidal bu? Ha? Qaysar olim. O'tgan 6 yilda jarima to'latib chiqibsiz. Jami 45 ming yuan. Nima? 45 ming yuan. Xo'sh. Siz qana qaraysiz? Men sizlar dadamning ko'nglini to'g'ri tushunaman. Biz dadamga azob berishga biz arzga o'xshaydi lekin bu pul nereden to'layman men? Siz dadamning arz qilish yo'li yo'q. Men bu pulni to'layolmayman demoqchi shundaqmi? Ha. Başka gap bormi? Alika. Sizning boshqa gap so'zingiz bormi? Yo'q. Alif. Başka gap so'zim bo'lsa, qaytsanlar bu. Yana bir gap qistirib qo'yay. Agar bu da'voga norozilik bo'lsanglar, norozilik arz qilsanglar, sizlarning advokat taklif qilish huquqim bor. Belki dadamlarning yana birdan o'tirg'isi bor o'xshaydi. Buni sizlar qaytib beringlar. Sen dadamı düşünemezsen biz demek ayrılıp kalamayız. Kallan işlemde düşünemezsin ha. Canım ben bundan demek emestemezsin şu. Qo'yqilay. Endi qanday qilamiz? Yavrum sizmi advokat teklif qildik ya. Advokat teklif qilish tez emas usta. Lekin mayli bu sotda uxtaylik, uxtiraylik. Bu degan bizning dadimiz. Bundaki qanday qaraymiz? Hangiz advokatni shu qo'yib turib, bu ishni yangicha deb o'tiriblar. Bu amalimiz heli bu falan değil mi? Ballarım kudda put koygan to'xtatib bo'lib qoldi. Olimka, mayli nima ish yuz berishidan qat'iy nazar misholtig'izni saqlab chim turing. Hatto ular boshqa bir odamni ko'rgandek hissiyat qilgan. Ishqilib, ballarning ko'nglini uyga qaytarib kelish uchun qattiq tirishchilik ko'rsatma. Lekin shular ichim og'rib qelyapti qarang. Qarg'on siri ichim siyrilib, o'zim qattiq tug'unim bilan ko'nglim bak parakan deb ketyapti. Olimka, sizning ko'nglingizni tushunaman. Lekin sizning orzuyingiz bir oylik ishlarning jam bo'lishi emasmidi? Orzu yetish uchun cho'qim badal to'lash kerak. Bu o'yinni boshlab qo'ydik. Endi
oxirini chiqiraylik. Bardoshlik bering olimga. To'g'ri deysiz, ukam. Sizning bu qamlashmaydigan ishga ta'tif akirib qo'yganimni qarang. Kechiring, undaq demang olimga. Biz ko'nib ketdik. Nima tuz qilsiz deyman. Hey opa. Tog'am divanda kesilib qoldim nima? Ağzını üşütmegine şüpke yazlık. Ve nim bo'ldi? Voy, ashundaq divanda kesilib qolsa, shunda o'zgarib qolamiş. Kichikgina ishlag'imchu ochiqlaydigan bo'lib qoldi ekan. Oo işte. Ağzını üşütmek, ağzını yumup almağını yigine kafkar. Ay almamni. Ağzım yumsam qanday yeyma? Alma deganni ağzını içip turib yeydigan narsa. Ha, qilib. Voy mana. Yigine. Bo'ldi ağzını yum. Pek tatlı yapam alma. Apsvegenimi açık olap deki. Hiç tatlı oldu. Opa, Rezat, ola geldi. Uy, geldim ha. Ay qandaq bo'ldi? Kim yangdi? Hech qanday qolmadi. Bizning advokat taklif qilinglar deydi. Aja, nərəbdə bir kür ruxsat sorab, acabmı xəcil boldum. Dadamning advokati, dadamni gap qilmay bizdan gap so'rab ketdi. Bizim advokat akasak bulg'a o'xshaydi. Ay, tog'am rostini sizlar pul to'lgizama? Ha undaqda akam o'z nerede qaldı? Dadam advokatdan chiqqansiz qoldi. Ay, Mo'min, siz chiqib do'kon qarab beqma, tog'am kelibdimi, kelmabdimi? Ha, ma'qul. Uy, akam keldi. Men yigidek bir qilib turay. Mana qizim. Rahmat. Ha. Xo'sh. Qanday bo'ldi? Qaragan seni ish yo'lini qivatga o'xshamamda. Hay, qaytaga biz degan betaraf-ku. Ha, shundami? Ha. Oy. Sizga tayyorlab kirgan. Ha, rahmat. Mo'min, sen böyle ishlamidingmi? Ya ishlayman. Men chiqib ishni qilaveraymi sen? Ha, ma'qul. Qilaver. Endi kelar. Nima? Ay, Oyshem tog'amning do'konda o'tiramda? Ha, to'xi choy damlab kelibdi. Unda emas-da. Bu tog'amning nima qilgandi? Men o'zim chiqib qo'yay. Bo'ldi. Ochiqlanma. Bo'ldi. Hozir ochiqlansanglar sizlarga foydasiz. Ras, unutib qolmanglar. Sizlar hozir arz shikoyat ustida. Bunda qilsanglar, tog'am sizlarni teximjiq to'laysizlar deb turamiz-ku, yana ishlarni texim murakkablashtiratma. Savirchan bo'l Qaysar. Ishtilik qilma afkam. Ishtilik qilmajimi? Qalğaç markalı sopun paraşuti. Vətibə hər gün çıxırılsın. Vay neminən? Kırnan. Qalğaç markalı sopun paraşuti. Mən Dilkan Xalqara Soda Çəkiliş şirkəti tajdorligini olgan Ot Arzusi filmidagi Tilat direktor. Dilkan sizlarga nima tayyorlagandi? U zodi nimidi? U zodi nima tayyorlagandi? Diqqatingiz ekranda bo'lsin. Yaxshimisiz qizlar? Yaxshimisiz. Mana deydigan nima gapingiz bordi? Rahmat. Mana nima demoqchidingiz? Sizlar dadamni nima qildingiz? Nima qildim? Siz qanday qilib mushundoq qilishga kuch kiritdingiz? Shunchalik yuvosh, oq ko'ngil bir dada hozir bag'ritash bir dadaga aylandi. Tex bizni arzi qilmoqchi bo'lyotdi. Anlasam sizlar dadanglar tex hayot turib miras berishibsizlar. Yana uning do'koni bilan uyini birlashtirib, salon ochmoqchi bo'libsizlar. Biz dadamni yashinib qoldi. Oxirgi umrda o'sim rahat farog'atda o'ssin deb kuyinib shunda qildik. Bu kuyinganlik emas, dadanglarning ko'zga ilmag'anlik. To'g'ri,
sizlar dadanglarla birga yaşaysizlar. Biroq bir haqiqatim dadanglarga ko'ynib baqdinglarmi? Dadanglarning nimani yaxshi ko'rdig'ini, nimani yoqtirmaydig'ini so'rab baqdinglarmi? Agar dadanglar shu turqumda ozg'ini mol-mulkini sizlarga miros qilib bo'lib beribsa, sizlar keyin uningga yaxshi qarasizlarmi, ha? Ras. Turmuşning halakchiligida hammamiz aldirashib ketdik. Men, Jasur, Qaysar hech qaysimiz odamga yet o'tkazmadik. Bayramlarda birga bo'lolmadik. Lekin bu dadamga e'tiborsiz qarg'anlikdan shunday qilganlik emas. Chunki turmush bizni oldiga selib oldi. Bizning boshqa bolalarga o'xshash lag'aylab vaqtni sarflab yurmadik. O'zimizning kuchiga tayinib, dadimizni qaqshatmayli, dadimizga eg'rimizni sanmayli deb tirishib keldik. Bizmi odam, bizmi charchaymiz. Qarang. Dadam bizning mangulik holimizdan xabar oldigan birdan-bir yo'lanchigimiz. Biz nimani xato qilayli, dadimiz bizni mangu kechiradigan birdan-bir inson. Lekin hozir mushundaq bir oq ko'ngil dadini siz tash yurak dadiga aylantirib qo'ydingiz. Turmushning, xizmatning besimi yetishmagandek bizni arzi qilib, bizga texmi besim qildingiz. Bizni nimadan mushundaq kunga qo'ysiz? Nimishqa bizni mushundaq parakanda qilasiz? Gapingiz tugidimi? Jafo tortayotgan yolg'iz sizmi? Ün-tinsiz tirishayotgan ota-onasi uchun parvona bo'layotganlar ko'rmang. To'g'ri deysiz. Mening sizlarning oilanglarga olish-verish huquqim yo'q. Biroq men dadangizning ahvolini tushungachga, uningga ishchim og'rib shunday qilyapti. Sizlar endi aqlinglarni tepinglar. Dadanglarni yaxshiroq beqib olinglar. Uningga yaxshiroq qarab olinglar. Bo'lmasa kechikisizlar. Mayli bizning qanday bo'lishdan qat'iy nazar, siz nimadan bo'ldi bas. Endi aqlinglarni tepinglar. Endi hushinglarga kamsanglar, ikki dunyolikda pushaymonda qolsizlar. Meni aralashma deb og'zinglarni upratmanglar. Sizlar aqlinglarni topmoqchi. Olimkamning ishiga aralashgan. Xo'sh. Siz men ketdim. Eğer o ayol dadam yaklaştıran bolsa... Aça? Aça, qanday oldu? Onunla paralaştın mı? Nindeydi o? Ben dadamni oxir tushundim. Bizning jangimiz rasmiy boshlandi. Voy. Hey, Aslar. Acha? Biz sunaydigan dadimiz allaqachon yo'q bo'ldi. Iliq Oyshan degan xotin taraf o'tib ketibdi. Lekin advokatning deyishicha bu ishni qo'yishning eng yaxshi usuli dadam o'zi arizini qaytarib olishgan. Bu ishni urushib emas, siliq holda hal qilish kerak. Shu. Tag'amni bir aldab qo'ysangiz, bekor qilasiz ajab emas. Ha? Unda bo'lsa, men paranglashmaqayman. Dadam mening gapimni anglishi mumkin. Hey, bo'lmisichu, men opamla o'tirib tushib bu ishni hal qilaylik. Bo'ldi, sizlar aralashmanglar. Ham dadam nasihat qilmaydi. Vaqt soat kelgan bir gap. Voy, deb bundoq deganim bilan arizniki bo'li bas yaxshi bo'lmaydi-da. Bir qaynotam bilan meni o'rnimtirib o'ylab baqa. Mening doktorxonada g'ulg'ul bo'lib ketibdi bu gap. Yaxshi to'g'ri deydi. Uzun to'g'ri yaxshi bo'lmas. Meningcha shu. Arznamni tag'am o'zi bekor qilib bekor. Unda bo'lsa, acha, qana qilmas? Men nima bilay? Agar qaynotamning pulga ehtiyoji bo'lsa, uni pul berib, Jasurni bu ishdan qutuldirib olsak bo'lmaydi. Balam, bu ya oz pul bo'lmasa. Opa, sizda pul bormi? Narsamiz pullig'i. Jasur aslida bir aldirash odam, hozir qaynotamni texim aldirash qilyapti. Shunda bechora qoldi u. Nima shuncha yaxshi ko'rib ketgansiz? Buningga sabab ketaman. Men sizni malikalarda beqib cho'qsam, uni bechoralar yaxshi ko'rib ketgansiz deyman.
Emas qanday qilma, Jasur mushlar dadisidan nafratlanib yuraversinmi? Unda degan bilan balam, menda nerede bundancha pul bo'lsin? Appa, bir yordam qiling. Pul bilan mushni bir tugitaydichi bo'lamdi. Appa. Bo'pti. Qiynatingizning og'zini-chi, pul bilan etib ketadigan ish bo'lsa, yerimini bo'lsin, amal qilib boqay. Nima bo'lam bu? Dada, bu siz Jasurdan talab qilgan pul. Jasur shunday buyurdimi? Yo'q, Jasur uqmaydi buni opam. Ha? Yo'q, buni men o'zim vakolata keldim, dada. Dada, am Jasurdan nafratlanmasangiz bo'lamdi. U aslida doktorxona ishlari bilan pek oldirash, hozir bu ish qo'shilib u pekli charchab ketdi. Mening faqat yonda qarab turg'im kelmadi. Pulni olib keting. Dada. Hey bolam. Jasurning pul akaga so'z o'z qo'li bilan akasin. O'zi akamiz olmaymi? Dada, nima ish qildi? Hey Berna, sizin bu neyin qilganingiz? Ha? Qarab turib, bu pulni akilib, uning yarısını tatlavatısizgo. Dadam şu pul deyildi bu. Hayır, dadam nima şu pul akilsiz, nima deb javob bersam bo'ladi amma. Ajab yurgim siqildi meni. Andincho, dadamga pulni olib berib berdingizmi? Ha, oldim, lekin dadam olmadi. Eğer qaytarmoqchi bo'lsanglar, Jasur o'z puli bilan kelsin deydi. Dadam nima ish bunday qilgandi? Hammamiz bir oyning odamlar tursak, men bir bergan nima bo'ldi deyman. Kim sizga bu pulni olib berib dedi Berna? Dadam o'zicha pul talab qildi-ku. Shundoq bo'lsa-mi, mening maydonimda turib, ozroq o'ylab qo'ysangiz bo'lmamda? Nimani? Ayolimning uyidagi pulni olib olsam, sizlar yaxshi bo'ladimi? Meni bunday qilsam siz uchun bu. Siz uchun-ku? Agar rostli men uchun bo'lgan bo'lsa, avval men kelib men bilan maslahatlashib, ondan bo'lgan bo'ladingiz. Bildingizmi? Lekin opam o'tinib qolay Berna, opam deyman menga. Opamizning yetish qilamamsiz siz? O'zingizning mustaqil qarashingiz, o'zingizning maydoningiz yo'qmi? Opamizning o'ylamsiz? Jasur? Mushinchilar deyish ketamda? Men shu sizning charchab ketmisin deb ansirab, shu bu pulni dadamga olib bergandim. Bo'ldi. Hozir bu pulni qo'yib ketim. Bundan keyin opamizga pul derish bo'lmang. Bildingizmi? Yo'qchilik qilma deb ishlabdim o'zimga. Shunday qilib bir oyog'iz gapma qilmay yenib keldingiz. Men nimani deyalaydim? Berna, bir ishni bir qilmastirib qilib boqsangiz bo'lamdi, ha? Opa, bu nima deganingiz? Bu ya oz pul bo'lmasa, buning hammasi kim uchun? Shu Jasur uchun-ku. O'tiq sizga ochiqlanmoqda. Yo'q, opa, u ochiqlanmadi. Bo'ldi. Qarab, yana uning chaqayib batsa, unda oq ko'ngil qilsangiz, ertaga yashingiz bo'lmaydi. Opa. Bo'ldi. Bu ishni o'zim qilay. Opa, bo'ldi qilaman. Jasur. Ha, opa. Siz nima qilasiz? Bernani aytlaysiz. Yo'q, opa, undaq emas. Aslida Bernani yo'qingizmi? Nima uningni ochig'ingizni chiqarsiz, u nimani xato qildi? Meni undaq maqsadim yo'q, opa, o'zi. Jasur, joyli qilmay. Erta dadangizga pulni olib bering. Bu ish doktorxona tarilib ketsa, siz bilan emas, butun oilamizning yuzchilig'iga ish tursa. Pulni vaqt olib berib qo'yishni tugating. Arz qilmagan ekan. Endi bodikalda qilib yurmasangiz bular. Siz ular bilan munosabatingni o'z demoqchiman? Nima degan bilan? U mening dadam.
Sen bulduğunuz alamayın abla. Özümün şu anken özür dilerim. Cesur. Çıkmayın. Allah kılamam. Geç şimdi. Apamın neymiş bunda ayıplayısın? Kızım, bunun osal micazını için hazırdan başlap düzeltmişsiniz. Kim başkaramay kalsınız? Bildiniz mi? Bilmedim. Hemiz sağ olduğu bulamam. Ha, geldinler mi bala? Adamcığım. Ha, oycusunda avukat bilen birle. Ha? Ne bu? Aldırqı meydanda siz şahni yötkü etmegen bolsanız, yığılmaydınız. Qarang, hamda hayotning o'zi bir san'at. Vaqt bir o'lcham. Cheklik hayot cheksiz tanlashlar jamgoyi. Aşu cheksizliklar ichida huzur tuyg'usida etgan cheyni tanlashning o'zi bir huzur. Huzur ham quvvatning mujassimi, huzur tuyg'usida etgan cheyi. Ayollar gülge okşaydı. Ayollar özünü tutuşni, özünü asrashni bilishi kerak. Dakilik, to'rliq, paxtalik, bambuk talalık deb 4 cho'ng turga bo'lib ishlab chiqarilgan. Suvsimish iqtidori alohida yuqori. Hayron qolmang. Yo'lim qog'ozlari. Qalğaç markalı sopun paraşutu. Vətib erkin çıxırıcı. Vay neminang? Kırnan. Qalğaç markalı sopun paraşutu. Minnettar bol körgen her bir günündün, rencişler dilindin, tapalmasın cay. Çilger gülnüm tikini bürge, güzel dur yüzüde dağ bulsun o ay. Çilger gülnüm tikini bürge, güzel dur yüzüde dağ bulsun o ay. Mertler hemmige okşaşta kiyin, özgermez hakikat hayatga mamam. Her dilde memnunluk bulsun barşiga, hiç kimge itibar kılmadan hayat. Kısmetler hemmige o'xshashlar qiyin, hech kimga e'tibor qilmagan hayot. Qanoat baxtdir, baxit qanoat. Esingdan ketmasin shu oddiy savol. Mertler hemmige o'xshashlar qiyin, o'zgarmas haqiqat
o'xshashla qiyin hech kimga e'tibor qilmagan hayot qanoat baxtdir baxт qanoat esingdan ketmasin shu oddiy sabab esingdan ketmasin shu oddiy sabab